Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост, ikki мост presslarimiz tayyor bo'ldi. Anchadan beri YouTube'ga video qo'ymayotgandim. Endi videolar chiqib boshlaydi, xudo xolasa. Adres Samarqand, Jomboy, Ko'lani yo'lida. Avvalgi sexlarimizdan ko'chganmiz. Avval M30 katta trassani yo'lida edi. Hozir shu yo'lda 100 metr ichkariga kelasizlar, Ko'lani yo'lida. Jomboydagi kola zavodi yoniga desangiz, hamma biladi. Bu prinsipimiz 1,5 ga 2,5, tentli variant, 14 Spark bo'sh balonlar qo'yilgan. Mana amortizator, ressor bor. Щётка lar, tentlar olinib qo'yiladigan zanjirlar ham bor. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 11,5 million so'm, kami bor. Kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Bonusiga elektromontaj фаркоп ini qilib beramiz. Qanaqa mashina bo'lsa ham. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,60 ga 3 metr, oq цвет da. Balonlar holati ideal holatda mana. Balon holatlari. Mana amortizator, ressor bo'ladi. Швеллер da yasalgan, решётка olinib qo'yiladigan. Buni narxi mana shu turishi 14,5 million so'm. Ha, решётка si yo'q bo'lsa, 1 million minus bo'ladi. Ha, tenti bo'lsa, 1 million plyus bo'ladi. Mana shu turishi 14,5 million so'm, tenti bo'ladigan bo'lsa, 15,5 million bo'ladi. Ha, buni ham chiroyli qilib beramiz. Elektromontaj, фаркоп ichida bonus bo'ladi. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana bitta prinsipimiz 1,5 ga 2,5, chiroyli qilib yasalgan, tentli. Ha, tentlar bilan qilib berganmiz. Bu ham 15 lik Lasetti balon. Damas ressor. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 14 million 700 ga yasab berganmiz. Kimga shunaqa kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. Наличие da tayyor prinsiplarimiz ham bo'ladi. Mana buni oldi taraflari 1 tonna 600 ga yaxshi замок lar qo'yilgan, добоечный zanjirlar, швеллер da yasalgan, решётка lar, tentlar olinib qo'yiladigan. Mana. 14 700 qilib berganmiz buni. Yana bitta prinsipimiz 1,60 ga 2,60. Швеллер da yasalgan, решётка olinib qo'yiladigan, mana shu turishi 13,5 million so'm, kami bor. Plyusga elektromontaj фаркоп ini qilib beramiz. Yana bitta prinsipimiz 1,60 ga 2,50, molga moslangan. Решётка olinib qo'yiladigan, taglari pol, mana molning axlat chiqib ketadigan joylari ham bor. Buni narxi 10 million 700, buni ham kami bor. Aytganimdek, bunda ham elektromontaj, фаркоп lar ichida bo'ladi. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,40 ga 2,40, решётка olinib qo'yiladigan, швеллер da yasalgan. Buni mana shu turishi 9,5 million, фаркоп, elektromontajlar ichida bo'ladi. Mana balon holatlari, qalpoqlar qo'yilgan, chiroyli qilib taxlaganmiz. Bundan ham ozgina kelishsa bo'ladi. Yana bitta prinsipimiz 1,5 ga 2,5, molga moslangan. Mana buni taglari pol. Buni narxi ham 10 million 700 ga beramiz. Ha, решётка lari buni olinib qo'yilmaydi. Сплошной chiqqan. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,50 ga 3 metr, решётка olinib qo'yiladigan bir мост li. Ресор lari baquvvat, mana oldi tomonlari. Buni narxini 12 million so'm deymiz. Elektromontajlari, фаркоп, установка lar ichida bo'ladi. Yana ozgina kelishadigan joyi bor. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,40 ga 2,40, решётка lar olinib qo'yiladigan, швеллер da yasalgan bu ham. Buni narxi 9,5 million so'm. Фаркоп, elektromontajlar ichida. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,30 ga 2,30. Buni narxi 9,5 million so'm. Фаркоп, elektromontajlar ichida. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,5 ga 2,5, решётка olinib qo'yiladigan. Buni narxi 10 million 300 ming so'm. Kelishadigan joyi bor. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,60 ga 2,60 ga, uzr. 2,60 ga 1,40, решётка lar olinib qo'yiladigan. Buni narxi 10,5 million so'm. Buni ham kelishadigan joyi bor. Yana bitta prinsipimizga kelsak, 1,30 ga 2 metr, решётка olinib qo'yiladigan, Damas ressor, amortizator ressor bo'ladi. Mana chiroyli qilib yasalgan. Damazga, Matizga, Tikolarga, kichkina mashinalarga shular ketadi. Buni narxi mana shu turishi 8 million 800, kelishtirsak bo'ladi yana ozgina. Mana наличие da tayyor prinsiplarimiz bor. Adres Samarqand, Jomboy, Kola zavodi yonida. Un zavod, man zavodni o'tgandan bu yoqda Samarqand shahridan kelishin, un zavod, man zavodni o'tib kelasizlar. Toshkent tarafdan kelsangizlar, Восточка da o'tgandan keyin 20 kilometrdan keyin Charxpalakka yetmay Kola zavod bor. Mana. Assortiment bor. Mana bu yerda otga yasayapmiz mana. Otga deysizmi, mollargami, qora mollargami, chiroyli qilib yasab beramiz mana. Otga chiroyli qilib yasayapmiz. Kimosni mana chiroyli qilib taxlab beryapmiz. Otga moslangan bu. Tanlovda adashmanglar. Chiroyli, sifatli aravalar kerak bo'lsa, adres Samarqand Jomboyda mana. Adres Samarqand Jomboyda. Layk bosib, kommentariya yozib tursangizlar, aksiya bonusda qilamiz. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Hozir YouTube'ga qo'yaman bu videoni. Instagramda ham nima kanal ochdim. Avto tirkama desangizlar kelib chiqadi mana, Avto tirkama Instagram kanalim. Avto tirkama YouTube kanalim. Mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApp bo'ladi. Mana yozib qo'yibmiz tagiga. Mana enonlarimizni. Mana shuni yozsangizlar Instagramlarimiz kelib chiqadi. Instagramga ham obuna bo'lib qo'yinglar. 10 mingta obunachi bo'lsak, aksiyalar, chiroyli bonuslar qilamiz deb turibmiz. Mana.